Prezidentimizning 62-sonli qaroriga asosan bizlarda yoshlar biznesi uchun imtiyozli kredit mahsulotimiz mavjud. Bunda asosan bu xizmat turidan kimlar foydalana oladi? Ya'ni asosan ta'sischisi yosh fuqaro bo'lgan yuridik shaxs tashkil etgan holda faoliyat yurituvchi mijozlar hamda yakka tartibdagi tadbirkorlik subyekti sifatida faoliyat yurituvchi yosh fuqarolarga. Bunda yana asosiy shartimiz yoshlar 18 yoshga to'lgan va 30 yoshdan oshmagan O'zbekiston Respublikasi fuqarosi bo'lishi kerak. Xo'p, kredit miqdori 500 million so'mgacha, 500 million so'mdan yuqori 1,5 million so'm, 1,5 milliard so'mgacha, 1,5 milliard so'mdan yuqori 5 milliard so'mgacha mavjud. Ya'ni buni har birining alohida o'zining shartlari bor. Ya'ni agar siz 500 million so'mgacha kredit miqdorini olmoqchi bo'lsangiz, yakka tartibdagi tadbirkor hamda yuridik shaxs bo'lmagan qarz oluvchilar, ya'ni ulardan talab qilinadiki, kamida 2 nafar yangi ish o'rni yaratish sharti bilan. Agar siz 500 million so'mdan yuqori hamda 1,5 milliard so'mgacha kredit summasini olmoqchi bo'lsangiz, ya'ni bunda yakka tartibdagi tadbirkor hamda yuridik shaxs bo'lmagan qarz oluvchilar kamida 3 nafar yangi ish o'rni yaratish sharti bilan beriladi. Bundan tashqari ushbu miqdordagi summalarimiz yuridik shaxslarga, ya'ni ta'sischisi 18 yoshdan yuqori, 30 yoshdan past bo'lgan O'zbekiston fuqarosi. Ya'ni buning sharti yoshlar uchun ish o'rinlari loyihasi doirasida yoshlarga kamida 20 nafar yangi ish o'rinlari yaratish sharti bilan loyiha ishga tushgan sanadan boshlab 3 oy ichida yangi ish o'rinlari to'liq yaratilishi shart hisoblanadi. Kredit muddati, ya'ni 18 kredit ajratish maksimal muddati, ya'ni aylanma mablag'lar to'ldirish maqsadida bo'lsa 18 oygacha yoki asosiy vositalar, asbob-uskuna sotib olmoqchi bo'lsangiz, bunda 7 yilgacha beriladi. Xo'p, bunda eslatib o'tadigan shartimiz kredit muddati loyihaning o'zini qoplanishini inobatga olgan holda bundan kamroq muddatga belgilanishi ham mumkin. Xo'p, keyingisi bu kredit mahsulotimizning imtiyozli davrlariga kelsak, ya'ni siz kreditni aylanma mablag'larni to'ldirish maqsadida olsangiz, bunda imtiyozli davr 6 oygacha hisoblanadi. Agarda kreditni asosiy asbob-uskunalar sotib olish, qurilish ishlarini bajarish va boshqa maqsadlarda olsangiz, bunda sizga imtiyozli davrning maksimal muddati 2 yilgacha belgilanadi. Bundagi asosiy shartimiz imtiyozli davr loyihaning o'zini qoplanishi inobatga olgan holda bundan kamroq muddatga ham belgilanishi mumkin.